Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Janob Hogland, biz bilan gaplashishga vaqt topganingiz uchun katta rahmat. Buning ustiga bu hafta iste'foga chiqayapsiz. You're very welcome. It's always bajonidil. Siz bilan hamisha maroq bilan gaplashaman. Diplomatiya va o'zaro aloqalar haqida suhbatlashish uchun vaqt albatta topiladi. Siz yaqinda Markaziy Osiyoda bo'ldingiz. Shunday. Maqsad nima edi? It's interesting you asked because bu mening Markaziy Osiyo va Janubiy Kavkazga so'nggi rasmiy tashrifim edi. 10 yildan ortiq davrdan beri men bilan ishlayotgan tashqi ishlar vazirlari bilan ko'rishishni xohladim. Ularga hamkorlik uchun rahmat aytdim. Ularning yuqori darajali mahoratidan minnatdorman. Chunki bu hamkorlik qaysidir darajada shaxsiyat bilan ham bog'liq. Qayerda bo'lsam ham doimiy muzokara, shikoyat yoki oldi-berdini chetga surib, xo'sh Amerika va davlatingiz orasida aloqa a'lo bo'lishi uchun nima qilmoq zarur deb ulardan so'radim. Juda qiziq. Bilamiz, hukumatlarni qattiq xavotirga solayotgan masala islomiy davlatdan kelayotgan tahdid. Siz va Amerika hukumati bu borada, ya'ni islomiy davlat mintaqaga qanchalik xavf solmoqda, ta'sir o'tkazyapti deb o'ylaysiz? It's something that we have to take very seriously. It's a new formation of a threat. Islomiy davlat, ba'zida uni Daish deb ham atashadi, biz uchun albatta jiddiy masala. Nafaqat biz, balki ko'plab davlatlarga, xalqaro tinchlikka rahna solayotgan kuch. Markaziy Osiyodan odamlar bu guruhga qo'shilayotganini bilamiz. Xususan Suriyaga borib jang qilayotgani ma'lum. Bu albatta xavotirga molik masala. Ular vatanga qaytishi mumkin. Bunga e'tibor qaratmay iloji yo'q. Ogoh bo'lish kerak. Lekin islomiy davlat Markaziy Osiyo hukumatlari va xalqlariga bevosita va katta xavf solmoqda deb hisoblamaymiz. Lekin bu jiddiy omil. It's a factor. Omil. Shu bois e'tiborimiz unda va hukumatlar hamkorlikni kuchaytirishi zarur. Xalqaro xavfsizlik bilan bog'liq masala bu. Lekin qayd etaman, Markaziy Osiyo ostonasida kallakesarlar mintaqani vayron qilishga shay turibdi deb o'ylamaymiz. Amerikaning pozitsiyasi bunday emas. To'g'ri, biz AQSh nazarida bunday emas. AQSh diplomatlari azaldan shunga urg'u berib keladiki, janob Hogland Amerika Markaziy Osiyoda Rossiya va Xitoy bilan qandaydir o'yin olib borayotgani yo'q. Raqobatda emasmiz deb kelasiz. Lekin Rossiya va Xitoy bunday fikrda emas. Ular AQSh ta'siri kuchayishini xohlamaydi. Amerika ketayaptimi yoki qoladimi? What's the short answer? We're in. We're in for the long term. Biz mintaqadamiz, uzoq muddatga. Markaziy Osiyo davlatlari mustaqilligini birinchilardan bo'lib tan olganmiz. 23-24 yildan beri mintaqadamiz. Yangi elchixonalar qurganmiz, hech qayoqqa ketayotganimiz yo'q. Biz har bir davlatning mustaqilligi, suvereniteti, hududiy yaxlitligini quvvatlaymiz. Biz ularga biror tomonni tanlang demaymiz. Kim bilan qanday sheriklik qilishni ular o'zlari bilishadi, tanlashadi. Tabiiyki, Rossiya tarixiy, geografik va boshqa jihatlardan kelib chiqqan holda sherik bo'lib qoladi. Xitoy tobora boyib, Markaziy Osiyoda faollashib bormoqda. Ko'p jihatdan bu yaxshi. Biz Xitoy bilan muloqot qilib, yangi ipak yo'li tashabbuslarimiz yuzasidan fikr almashyapmiz. Bu biz uchun musobaqa yoki raqobat emas. Biz unday qaramaymiz. Sheriklik deb hisoblaymiz. We don't. We see it as a partnership. Lekin ayrim hollarda Rossiyaning Markaziy Osiyoda tutgan yo'li sizning bu davlatlar bilan aloqalaringizga ta'sir qilmoqda, shunday emasmi? Qirg'iziston bilan aloqalaringiz sovuqlashgani bunga masalan yaqqol misol. Yaqinda bu mamlakatga yangi elchingiz boradi. Yaqin orada munosabat yaxshilanishiga ishonasizmi? In the near term, I think we need to be strategically patient.
which means it'll take a little bit more time. But let's look back. Yaqin orada nazarimda sabr qilishimizga to'g'ri keladi. Strategik sabr bu. Keling, o'tgan 20 yilga qaraylik. Nafaqat Markaziy Osiyodagi, balki boshqa ko'plab davlatlar bilan ham diplomatik aloqalarimiz chigallashgan davrlar bo'ldi. Bu tabiiy. Bir kuchayadi, bir susayadi, sovuqlashadi, iliqlashadi. Diplomatik rishtalar xuddi shaxsiy, oilaviy rishtalarga o'xshaydi. Muammo katta bo'lishi mumkin, lekin uni hal etishni istaysiz. Boshqa iloj yo'q. Qirg'iziston bilan ham shunday va shunday bo'ladi deb hisoblayman. Ayni damda qanchalik og'ir tuyulmasin, buni yengamiz. Uzoq yillik hamkorligimiz bor. Vaqt o'tishi bilan o'zaro hurmat va manfaatlarga asoslangan munosabatlarimiz tiklanadi. Bunga shubham yo'q. Markaziy Osiyoning 3 davlatida elchilik qilgansiz. Ha. Qozog'iston, Tojikiston va Turkmanistonda. Turkmanistonda elchi vazifasini bajarganman. Shunday. O'zbekiston va Qirg'iziston bilan ham yaqindan ishlab keldingiz, turli lavozimlarda. Pokiston va Afg'onistonda ham. Ha, Pokistonda elchi o'rinbosari, Afg'onistonda ham shunday vazifalarni ado etdingiz. Mintaqani bilasiz, Vashingtonda bu borada eng ko'p bilim va tajribaga ega rasmiysiz desak xato bo'lmaydi. O'zingiz aytib o'tganingizdek, diplomatiya shaxsiyatga borib taqaladi. Let's see, 2 new ambassadors going to the region. Mana Gruziyaga Yan Keli, Qirg'izistonga esa Shila Gualtni yangi elchilar sifatida otlanmoqda. Qisqa qilib aytganda, elchi o'zi kim? Yangi elchidan nima kuch kerak? There is almost always what we call a honeymoon period. Odatda yangi kelganida elchi uchun asal oyi davri deymiz. Bir necha oy mobaynida tomonlar kelishmovchiliklarni chetga surib, ijobiy ruhda harakat qiladi. Yangi elchilar masalalarga iloji boricha ijobiy yondashib, aloqani yuqori pog'onaga olib chiqishga urinadi. Bu safar ham shunday bo'ladi deb o'ylayman. Biz, hukumatimiz, prezidentimiz, Qirg'iziston va Tojikistonga juda o'tkir diplomatlarni elchi etib tayinladi. Oldingi elchilarni biror sabab bilan ishdan olganimiz yo'q. Muddati tugab, yangilari boryapti. You're always very diplomatic and you're always very kind. Janob Hogland, siz har doim juda diplomatiksiz. Shirin so'z va muloyim, professional. Bosiqsiz juda. Muzokara va muhokamalarda jahlingiz chiqqan, toqatingiz tugagan paytlar bo'lganmi? Nimani qabul qila olmaysiz, masalan? I think maybe a little bit more in the future I can answer more candidly. I do remember ozgina o'ylab keyinroq bu haqda yana gaplashsak bo'ladi. Bir hol esimda, diplomatik oldi-berdi paytida sherigimga chiday olmay, oldimdagi qog'ozlarni orqamga uloqtirganman. Jiddiy gap bilan qaytganingizda so'zlashamiz deb chiqib ketganman. Xuddi kinolardagiga o'xshab. Lekin faqat bir marta qilganman bu ishni. Eng muhimi insoniy aloqa o'rnata olish, inson insonni tushuna olishi. Usiz biror davlat rahbari, yuqori lavozimli rasmiysi bilan til topisha olmaysiz. Odamlar bir-birining ko'ngliga yo'l topsagina muloqot samimiy va haqqoniy bo'ladi. Diplomatik munosabatlar zamini shu, poydevori shu. Amerika rasmiylari, xususan diplomatlarga nisbatan ko'p yangraydigan keskin tanqidlardan biri shuki, ular Markaziy Osiyoni bilmaydi va tushunmaydi. O'z navbatida mintaqa rasmiylarini ham Amerikani bilmaganlikda, tushunmaganlikda tanqid qilamiz. Bu qanchalik asosli? There is some degree of truth on both sides. Okay? Because unless you have grown up in a culture, har ikki tomonga nisbatan bunday tanqidda ozgina bo'lsa ham haqiqat bor. Madaniyatni va tilni tushuna olish, uni his eta olish juda qiyin ish. Agar ular bilan ulg'aymagan bo'lsangiz, har bir so'zning mazmun mohiyatini to'liq anglay olishingiz mushkul. Mintaqaviy yoki biror mamlakat bo'yicha ekspert bo'lishingiz shartmi? What I was going to add is our diplomats, especially our younger diplomats, are so committed to being good, to being... Aytmoqchi edimki, bugungi diplomatlarimiz, yosh mutaxassislarimiz, mamlakatlarni jamiyatshunos singari bilishadi, o'rganishadi, tushunishga urinishadi. Ular yozayotgan diplomatik hisobotlarni o'qisangiz, tasanno deysiz. Masalan, Markaziy Osiyodagi elchixonalardan kelayotgan qog'ozlarni.
jon deb o'qigan bo'lardi. No, everyone would. But it's not that people are saying this is wrong, that is wrong. No. What they're saying is this is how we understand the country. Diplomatlarimiz har bir jamiyatni yaqindan anglab yetishga harakat qiladi. Odamlar va hukumatlar ishi va tabiatini to'g'ri anglab yetishga urinishadi. Men diplomatlarimiz bilan faxrlanaman. Har doim ham to'g'ri xulosa chiqaramizmi? Albatta yo'q. Xatolar bo'ladi har doim. Lekin diplomatlarimiz faxrim mening. Ularni eng o'tkir diplomatlar deb bilaman. Janob Hogland, siz Kavkaz bilan ham ishlagansiz, bir necha yil davomida turli lavozimlarda. Georgia, Armenia. Ha, Janubiy Kavkaz bilan, Gruziya, Armaniston va Ozarbayjon bilan. Yaqinda mana Bokuda bo'ldim. Ajoyib muloqotlar bo'ldi. What kind of challenges will Ambassador Yan Kelly and Sheila Gruziyaga ketayotgan Yan Kelly, Qirg'izistonga otlanayotgan Sheila Gualtney'ga nimani maslahat beryapsiz agar so'rashayotgan bo'lsa? If they would ask for my advice and if you already have. So'rashdi ham. Sabr bilan yondashing. Xulosa qilishga shoshmang. Mamlakatni o'rganing. Atrofdagilar bilan cheklanmang. Doirani kengaytiring. Tashqariga chiqing. Odamlar bilan uchrashing va ularni tinglang. Biz doim ham haq emasmiz. Masalalarning tubiga yetishimiz kerak. As someone who's been very much involved in US policy toward Central Asia for the past Markaziy Osiyo bilan deyarli chorak asrdan beri ishlayotgan diplomat sifatida nimani muvaffaqiyat deb ko'rsatgan bo'lardingiz? Davlatma-davlat qarasangiz agar. I think that the major successes and achievements would be really small things that wouldn't register on in the pages of world history. Afsuski, muvaffaqiyatlarimiz ko'p hollarda kichik narsalarda va ular tarix sahifalariga kirmasligi mumkin. Buxoroda bir oila bilan o'tirib ovqatlanib yoki Pomir tog'larida sayr qilib sezasiz gap nima haqida ketayotganini. Diplomatik yutuqlar haqida gap ketganda shuni qayd etishim mumkinki, 2001-yilning 11-sentyabrda sodir bo'lgan terror hujumlari paytida Markaziy Osiyo va Kavkaz idorasini boshqarganman. Hujumlar ketidan AQSh O'zbekiston, AQSh Tojikiston, AQSh Qirg'iziston strategik hamkorligini shakllantirish ustida ishlaganman. Muhim hujjatlar imzolaganmiz va bosh muzokarachi bo'lganman. Rossiya bilan kelisha olganmiz. Og'ir damlar edi, lekin diplomatik jihatdan oldinga siljiganmiz. Burilishlar bo'lgan. Kelajak haqida o'ylaganingizda mintaqani yaxshi biladigan mutaxassis sifatida nimadan eng ko'p xavotirlanasiz? I just had lunch. I was hosted by Uzbekistan's ambassador Gulyamov. And he asked the same question. Hozirgina O'zbekiston elchisi Baxtiyor G'ulomov bilan tushlik qildim. U ham shunday savol berdi. Ayni damda gapning ochig'i, konkret bir narsa haqida o'ylamayapman. Uzoq yillardan beri ilk bor dam olmoqchiman. Miyaga orom berib, keyin ischil o'ylab ko'raman. Markaziy Osiyo bilan ishlarman balki, yoki umuman boshqa sohaga kirisharman. Hamkasblaringizga mintaqadagi qay masalalarga ko'proq e'tibor berishni tavsiya qilyapsiz? Doimiy muammolardan tashqari yana qanday masalalar borki ular ogoh turishi kerak? Other than the usual problems, day-to-day problems, day-to-day diplomacy. I would say that in America doimiy muammolardan tashqari deng Amerika diplomatiyasi uchun eng muhim vazifalardan biri sheriklar bilan hamjihatlikni saqlash, mustahkamlash. Bilasizmi, buni har doim ham eplay olmaymiz. Hukumatlar bilan til topishish qiyin, chet el hukumatlari bilan. O'zimizning hukumatimiz ham ishni qiyinlashtirishi mumkin. Odam odam bilan til topishi kerak. Odamlar hamma yerda bir narsani istaydi: yaxshi hayot kechirishni. O'zaro maqsad va manfaatlarimiz yuzasidan kelisha olsak, marra bizniki. Diplomatiya ham osonlashadi, kuchayadi. Markaziy Osiyo davlatlari professional diplomatlar yetishtirishni qanchalik eplay oldi? Hozirgacha mana mintaqada diplomatlarning bir necha avlodi bilan ishladingiz, to'g'rimi? Nazarimda juda oldinga siljishdi. Diplomatik xizmat degan narsa bormi bugun? Yes, of course, every country has its own diplomatic service.
Albatta bor. Har bir davlat o'z diplomatik xizmat tizimiga ega. Deyarli har bir tashqi ishlar vazirini yaxshi bilaman, juda hurmat qilaman. Yosh diplomatlarga qarab, hali ular ko'p cho'qqilarga yetadi deyman. 20-23 yil ichida hozirgidek darajaga yetish oson emas. Har bir mamlakatda o'tkir diplomatlar va ancha oyoqqa turib olgan xizmat tizimi bor. In a very short period of time. Amerika bu borada yordamlashdimi? We have from time to time, but I wouldn't say we have been dominant. Vaqti-vaqti bilan yordamlashdik, lekin chetda turdik. Trening taklif qildik, xalqaro diplomatiya bobida ko'maklashdik, o'rnak bo'ldik. Gap shundaki, yurt odamlari yaxshi bo'lsa, diplomatlari ham yaxshi bo'ladi. Siz 6 prezident qo'lida ishlagansiz, shundaymi? Carter prezidentligi davrida boshlagansiz. 1985-yilda. That would have been President Reagan. Demak, Ronald Reagan prezidentligi davrida. Well, 5 prezidentni ko'ribsiz-da. Markaziy Osiyo haqida dunyo hali deyarli bilmagan davrlar, hozirgichalik bilmagan paytlardan beri. Har bir prezident mintaqaga o'ziga xos tarzda yondashgan. Sizningcha kim nimasi bilan ajralib turadi Markaziy Osiyoga nisbatan siyosatida? Taqqoslang demayapman, balki biror qiziq jihatlar haqida aytib berarsiz. Sovet ittifoqi Bush davrida parchalandi, keyin Clinton davri keldi, juda muhim payt, keyin Bush va mana Obama. Broke up and then came the Clinton period, which was also very critical as it relates to Central Asia, and then Bush and now Obama. Well, I'm not going to make any political statements because one of the hallmarks of an American diplomat is that we are siyosiy pozitsiyada emasman, siyosiy baho berishni istamayman. Chunki diplomatman. Amerika diplomatlari siyosiy tarafkashlikdan yiroq. Prezident qay partiyadan bo'lmasin, uning xizmatidamiz. Hukumat xizmatchisimiz. Bu savolingizga javob berish uchun vaqt yetmaydi. Kitob yozarsiz balki bu haqda. Ko'plar shunday deydi, lekin sobiq elchining kitobini kim ham o'qirdi? Tasavvur ham qila olmaysiz. Juda ko'p odamlar o'qigan bo'lar edi. If I could make any suggestions, I would start with your childhood in small town Indiana. I know where you come from. Men kitobni bolalikdan boshlashni tavsiya qilgan bo'lardim. Indiana shtatining kichik bir shahridagi hayotdan. Men ham sizni katta qilgan shaharga o'xshash bir joyda bilim olganman. Indiana shtatining Mansi shaharchasidagi Ball davlat universitetini bitirganman. Odamlar bu hududlarda dunyo haqida juda oz biladi. Ona shahringizga borganingizda odamlarga ishingizni qanday tushuntirasiz? Oh my goodness. You know what? I'll tell you. Nimasini aytasiz? Haqiqat shuki, ko'pchilik qiziqmaydi. Kasbiy faoliyatimni boshlagan davrimda uyga borsam, qayerda ishlayotganimni aytsam, davlat departamenti nima ekanini bilishmasdi. Diplomatman desam, u nima deyishardi? I would say I'm a diplomat. Ajoyib odamlar, o'qigan, lekin dunyo ishlariga qiziqmaydi. Why? Why do you think they're not as interested? Nega? Nima uchun qiziqishmaydi? Axir ularning davlati dunyoning har bir qismida o'z manfaat va maqsadiga ega. Siz katta bo'lgan Fort Wayne shahrida masalan odamlarga baribir emas-ku, to'g'rimi? Well, you know there are always people who qiziqadigan, biladigan odamlar bor albatta. Biz juda katta mamlakatmiz. Uzoq davrdan beri yetakchi kuchmiz. Odamlar o'z g'ami bilan yashaydi. Tanqid qilmayapman, lekin haqiqat shuki, asosan o'zimiz bilan oboramiz. Afsuski, bu faqat Amerikaga xos holat emas. Certainly not. I mean, go to a small village in albatta, bu faqat Amerikaga xos holat emas. In Japan. Britaniya yoki Yaponiyada bir qishloqqa boring yoki Sibirda bir qishloqni ko'ring. Dunyo haqida ko'p bilishmaydi. Lekin janob Hogland, ishonchim komilki, Fort Wayne shahri ahli siz bilan faxrlanadi. Indiana ahli siz bilan faxrlanadi. Rahmat. Umid qilamizki, Markaziy Osiyodan uzoqlashmaysiz va siz bilan yana gaplashishga imkoniyat va bahona topiladi. Men ham shu umiddaman. Xohlayman shuni, ko'ramiz. Suhbat uchun katta rahmat. Amerika manzaralari telejurnali.
Amerika siyosati va hayoti. Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, ijtimoiy, madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning haftalik ko'rsatuvimizda. Keremet telekanalida har dushanba 18:30 da. Internetda istalgan paytda. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 C-to'lqini 340-chi kanalda. Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.